İlyas Tursunov degan birodarimiz Muxtasarul Vuqoyani domla dars qilsak bo'ladimi? Domla siz bilan ko'pchilikka foydali ilm bo'lardi debdilar. Yaxshi bo'lardi inshaalloh. Niyam billa qilsak yaxshi nasib duo qilib turinglar. Shunga o'xshagan ishlarni rejalashtiryapmiz. Silsilaviy darslar boshlash rejamiz bor. Ya'ni hozir tafsirdan boshlang'ich 8 ga yaqin, 9 ga yaqin darsimiz bor. Boshlang'ich kirishni tafsirga bo'lgan birinchi ilk xulosalar, mulohazalarni o'rgansa bo'ladi inshaalloh. Fiqhga va hadisga, boshqa narsalarga ham inshaalloh harakatimiz bor. Duo qilib turinglar. Alloh muvaffaq qilsin.